Bu gal ham qator davlatlar mamlakatlari festivalda qatnashish istagini bildirishdi. Ular tomonidan milliy uslubda yasalgan zargarlik buyumlari va kashtachilik zardo'zlik namunalari olib kelingan. Joriy yilda Buxoroda ikkinchi marta tashkil etilayotgan xalqaro zargarlik va zardo'zlik festivalining geografiyasi ancha kengaydi. Ya'ni joriy yilda festivalda 42 ta mamlakatdan 157 dan ortiq hunarmandlar o'z mahsulotlarini ishtirok etishyapti. Ular orasida siz Yangi Zelandiya, Tailand, Shri-Lanka, Hindiston, Pokiston davlatlaridan tashrif buyurgan hunarmandlarning qo'l mehnatlari ishidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Festivali birinchi qatnashishim. Men Turkmanistondan keldim. Zargarlik bilan 27 yildan buyon shug'ullanaman. Biz asosan kumushdan kelinlar va milliy marosimlar uchun taqinchoqlar yasash bilan shug'ullanamiz. Festivalga ham o'zimning eng nodir asarlarimni olib keldim. Boshqa mamlakatlar hunarmandlaridan bu yerda ko'p narsalarni o'rganish niyatidaman. Festival o'z mahoratini namoyish etish barobarida dunyo xalqlarining milliy hunar turlari, bugunning ilg'or va mahoratli hunarmandlari bilan tanishish imkonini ham bermoqda. Biz festivalga o'zimizning qadimiy hunarmandchilik mahsulotlarimiz bilan kelganmiz. Bulardan biri bambukdan yasalgan taqinchoqlardir. Garchi hozir ulardan deyarli foydalanishmasa-da, bunday taqinchoqlar xalqimiz uchun juda qadrli. Shuningdek, ipak matosidan gul solib ishlangan taqinchoqlarimiz ham xalqimiz uchun nodir san'at asarlari sanaladi. Festivalda ularni ham namoyish etmoqdamiz. Dunyoda har bir millatning o'ziga xos taqinchoqlari bor. Ularning ayrimlari hatto yo'qolib ketish arafasida. Xalqaro festival esa ana shunday yo'qolish arafasida bo'lgan hunar turlariga qayta jon bag'ishlash uchun ham xizmat qilmoqda. Tailandda milliy liboslar asosan mana shunday qo'l mehnatida tikilgan zardo'zlik bezaklari bilan boyitiladi. Ayollar uchun alohida, erkaklar uchun alohida bezaklar mavjud. Bizdagi bezak naqshlari o'zbek zardo'zlik san'atidan keskin farq qilsa-da, tikilish texnologiyasi deyarli bir xil ekan. Bu yerda o'zbek hunarmandlardan milliy zardo'zlik hunarini o'rganib ketishni niyat qildim. Xalqaro festival doirasida shuningdek an'anaviy zardo'zlik va zargarlik hunarini rivojlantirish istiqbollari mavzusida ilmiy anjuman ham o'tkazilmoqda va mazkur anjumanda ham 9 ta mamlakatdan 30 ga yaqin mutaxassislar ishtirok etishyapti.